Do'stlar, 2,5 million so'm Panda fason, 3 100 000 so'm Haytek. Narxiga e'tibor berib qo'yinglar. Tirishimiz aka siz obunachilaringizga kattasini 3 million so'mga qilib bera olaman deyapti. Do'stlar, Andijonni Mirobotiga yetib kelganman, birinchi qo'l ustida. Abdulaziz aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka, mana Teddy materialni Haytek 3 milliondan oling dedingiz, a? Qoyil. Bular, do'stlar, hammasida yog'ochlari teraydan, prujinalari Pampers. Mana aka заказ ga tayyorlab berdim, yog'ochi sasnadan deyapti. 3 million 700 dedingiz, a? Xo'p, xuddi shuni terayligi yog'ochi mana 3 million 200 dedingiz, a, aka? Xo'p, do'stlar, bu narxlarni ichida Andijonga доставка miz bor. Boshqa viloyatlarga iloji boricha arzonroq shopir topib beradi. Abdulaziz akaga ekrandagi nomerlarga telefon qilsanglar, ishinglar hal bo'ladi. Mana trendda bo'layotgan chesterlarimiz, aka, chesterni kattasi 3 million 800, bitta kichigi 3 million 300 ming so'm. Hammasida, do'stlar, stolidan tashqari aytilyapti. Stollarimiz 350 ming so'mdan boshlab, aka, 1,5 million so'mgacha har xil stollar bor. Xohlaganidan aytsa, mebelga qo'shib jo'natib yuboraman deyapti. Mana ishonmaganlarga korpuslari, mana qatorlarni ko'pligini qaranglar, mana pamperslarigacha bor. Xullas, do'stlar, mana shu Abdulaziz akaga telefon qilinglar, Telegram, WhatsApplari bor, so'rasanglar kataloglar ham tashib beradi. Xudo xohlasa, videoga bitta layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasiz.